Salom hammaga. Bugun kun tartibini qanday rejalashtirish va kunning samarali o'tishini yo'lga qo'yish haqida o'zimning maslahatlarimni aytib o'tmoqchiman. Kanalimga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, ismim Shahnoza. Hafta davomida video qo'yib borishga harakat qilaman. Kanalga obuna bo'ling. Har bir inson uchun vaqtni taqsimlash kunning samarali va maqsadlariga asta-sekinlik bilan erishishiga yordam beradi. Ba'zi insonlar uyqudan turgandan so'ng kun davomida bajaradigan ishlarni ro'yxat qilib oladilar. Ba'zi insonlar boshqacha usullarni qo'llashadi. Bularning hammasi kunning samarali o'tishi uchundir. Ayollar zimmasida bola tarbiyasi, turmush o'rtog'iga g'amxo'rlik qilish, uy ishlari, taom pishirish vazifalari turadi. Bundan tashqari o'zini parvarishlash uchun ayollarga vaqt talab qilinadi. Bularning hammasiga ulgurishimiz kerak. Men vaqtimni shunday taqsimladim. Ertalabdan tushlikkacha bo'lgan vaqt orasida asosan sportga, kitob o'qishga, qizimga yangi mashg'ulotlarni o'rgatishga sarflayman. Oldingi videoda qizim bilan qanday vaqt o'tkazishimni ko'rishingiz mumkin. Tushlikdan kechki paytgacha bo'lgan vaqt orasida asosan uy ishlariga va taomlar pishirishga sarflayman. Har kuni nima taom qilsam ekan deb ko'p o'ylab vaqt o'tkazmaslik uchun hafta davomida qiladigan taomlar ro'yxatini hafta boshida tayyorlab qo'yaman. Menyuga boshqa millat taomlarini ham kirgizishga harakat qilaman. Shu bilan birga yangi taomlarni o'rganib boraman. Shirinliklardan ko'ra taomlar qilishga qiziqaman. Oldinlari xaridga borishdan oldin ro'yxat tuzar edim va bir necha narsalarni ro'yxatga kirgizishda unutardim. Shuning uchun kundalik ro'zg'orni yoki boshqa kerakli buyumlarni ro'yxatini ham hafta davomida yozib boraman. Oldinlari vaqtim ko'proq uy ishlari qilish bilan o'tardi. Hozirda ularni kunlarga taqsimlab bajarishga harakat qilaman. Uy ishlarini qilishda vaqtni belgilab olaman. Masalan, 1-2 soat ichida uy ishlarini qilib bitirishga harakat qilaman. Bu ishlarni tezroq qilishimga yordam beradi. Biz har kuni toza havoda sayr qilishga harakat qilamiz. Toza havoda vaqt o'tkazish sog'lig'ini yaxshilashga, stressni kamaytirishga va kayfiyatni ko'tarishga yordam beradi. Qolgan bo'sh vaqtlarimda darslarimni qilishga kirishaman. Men kechki payt qizim uxlagandan so'ng o'zimning oldinga qo'ygan vazifalarimni bajarishga harakat qilaman. Hobbilarim, yangi video ideyalarini yozish bilan shug'ullanaman. Vaqtimni taqsimlash avvalgidan-da ko'proq o'zimning maqsadlarimni amalga oshirishga imkoniyat yaratmoqda. Siz o'zingizga har kuni savol berishni o'rganing. Bugun nima qilaman yoki nima qilishim mumkin? Shunday qilib o'zingizning hayotingizni o'zgartirishingiz mumkin. Bugungi kun ertaga qaytib kelmaydi. Shuning uchun har bir soatimizdan, har bir minutimizdan samarali foydalanishni o'rganaylik. Bugungi video sizlarga yoqdi deb umid qilaman. Videoni ko'rganingiz uchun rahmat. Videoga like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.